Hurmatli obunachilar, diqqat qilinglar. Kanalimizga obuna bo'lmayotganlar soni 98% ni tashkil qilmoqda. Bu degani 98% odam videolarni ko'rib, obuna bo'lmayapti degani. Bu juda ham yomon degani o'rtoqlar. Shuning uchun ham sizlardan iltimos, kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Biz esa bir-biridan ajoyib videolarni chiqarishda davom etamiz. Hammalarga kattakon rahmat. Assalomu alaykum barcha-barchalarga. Xo'sh o'rtoqlar, bugungi videomiz orqali nima-nimani o'rganasizlar? Bugungi videomiz orqali qanaqa qilib gruppaga kanal nomidan yozishni, ili qanaqa qilib o'sha sizda gruppangiz bo'lsa, kimdirlar sizni ahmoq qilayotgan bo'lsa, kanal nomidan yozib, qanaqadir suv ko'p shunaqa qilayotgan bo'lsa, o'shani qanaqa qilib yozilmaydigan qilib qo'yishni o'rganamiz. O'rtoqlar, yangicha funksiya chiqqan Telegram'da, Telegram'da vabshe yashirincha xabar yozishni o'rganamiz o'rtoqlar. Ustidan bitta bo'lsa ko'rinadigan qilib. Juda ham zo'r bo'ladi videomiz, xudo xolasa video oxirigacha ko'ring. Xo'sh, o'rtoqlar, buning uchun bizaga albatta Telegram, biz Telegram'ga kira olamiz. Mana biz Telegram'dagi kanalimiz Mr. Suhrob do'stlar chiqadi. Albatta obuna bo'lishni maslahat bergan bo'lardim. Xo'sh, o'rtoqlar, biz birorta bir gruppaga kira olamiz. O'zimizdan gruppaga kiramiz. Mana o'rtoqlar. Ko'rib turganingizdek, o'rtoqlar, mana men bitta bunaqa yozib turibdi. O'shandan bitta bosamiz. Mr. Suhrob, Mr. Suhrob YouTube channel, trend TikTok, musulmon blogger. Bizda menda shunaqa akkauntlar bor. Men bu o'zimning shaxsiy akkauntim. Bu kanalning nomidan yozsam, mana shu gruppaga do'atdi yoki bu kanal yoki bu kanal nomidan yozsam do'at. Bizda kanal nomidan yozib olsamiz va salom deb yozamiz. Mana Mr. Suhrob YouTube channel. Hozir bu otdi. Bizda shaxsiy o'tkazib qo'yamiz, bu kerak emas narsa. Endi sizlarga mana bizani botimiz avtomatik javob qaytaradi. Endi sizlarga buni qanaqa qilib boshqalar yoza olmaydigan qilib qo'yish uchun bitta bot kerak bo'ladi o'rtoqlar. Mana Combot. Mana o'rtoqlar. Combot. Xuddi shu botda gruppalarga admin qilib yoqib qo'yasizlar. Mana bu funksiyalarni o'chirib qo'ygan yaxshi, har ehtimolga qarshi buni bularni uchalasini o'chirib qo'ygan yaxshi. Shuni qo'shib qo'ysalar hech kim gruppalaringni kanal nomida yoza olmaydi o'rtoqlar. Xo'sh, yashirin so'z qilishni ham endi o'rganamiz. Mana botga gruppamizga kira olamiz. Mr. Suhrob yoza olamiz. Va buni copyright qilib, mana bu yerda 3 nuqta bor. Mana bu yerda. Mana. Va mana yashirishni bosamiz o'rtoqlar. Mana ko'rasizlarmi qanaqa qanaqa bo'ldi bu? Bitta bosamiz. Odamlar kirib, mana ustun bitta bo'lsa, mana bunaqa chiqadi. Ko'rasizlarmi o'rtoqlar? Xo'sh, o'rtoqlar, videomiz yoqqan bo'lsa albatta xursandman. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Videoga like bosishdan chiqmasin. Rahmat, kattakon.